Saat neçi boldu? Demek ki umuman telefonunu götürmeydi. Bu kız... Şu payet keçi koçudan emekle bir yürüyüşü mümkün. 20 Mart'ta qo'ng'iroq qildim kamada. Uning ustiga xotinim ham kech qolyapti. Tinchlikmikan? Nima bo'lishi mumkin? Nima bo'lishi mumkin? Kelsa mana shu qo'llarim bilan o'ldirib qo'ymasam bo'ldi ishqilib. O'zimni umuman bosolmayman. Singlim qayerda yuribdi? Aksiga olib ikkovi ham yo'q uyda. Ikkovini ham umuman ko'chaga chiqarmay qo'yaman. Uxlamadingizmi hali? Soat necha bo'ldi? Ha, bugun ancha ishlarim cho'zilib ketdi. O'shalarni bitirib keldim. Osiyo. Ha. Nima bo'ldi, tinchlik? Soat necha bo'lganini bilasanmi? Soat 12 bo'ldi. Men ishlab kelyapman. Tushunyapsizmi shuni? Men senga ko'chada o'ynab kelyapsan deyotganim yo'q. Nima deyapsiz? Ko'chada yurgan ikkita singlingiz. Necha marta kech keladi? Ularni so'roq qila olmaysiz. Bittasi dom-daraksiz yo'q. Lekin men bir kun kech kelsam ko'zingizga ko'rindimi? Nega ularni so'roq qilmaysiz? Bittasi ertalabdan kechgacha ko'chada yuradi, ishlayman deb. Ko'chada shularni dastidan boshimni ko'tara olmayapman. Nimaga shularga ko'z quloq bo'lmaysiz? Men bir kun kech kelganimni yuzimga solasiz. Jim bo'l. Men senga soat nechagacha ruxsat berganman? Aytyapman-ku, sababi bor. Ishim cho'zilib ketdi. Osiyo. Bilasan. Bilasan-u, katta singlim. 3 yildan beri butun oilamizni qanaqa ahvolga solib yuribdi. Shunaqa paytda menga yordam berish o'rniga. Dalera, aka, siz nimalar deyapsiz? Yarim kechgacha ko'chada yurishingni qara. Men bir kun kech keldim, nima qildi shunga? Singillaringizni qarang, bittasi yo'q bo'lib ketgan. Qayerlarda yuradi kechasi bilan? Ikkinchisini umuman daragi yo'q. Ishlayman deb faqat aldiydi. Bir kun kech kelganim shunchalik ko'zingizga ko'rindimi? Osiyo. Tushuntiryapman-ku, ishda edim. Osiyo. Sen o'zingni bil. Vaqtida kelishni o'rgangin. Meni singillarim bilan ishing bo'lmasin, tushundingmi? Singillaringizni mendan ustun qo'yyapsizmi? Men sizdan buni kutmagandim. Ularga tarbiyani to'g'ri bermagansiz. Qanday qilib mendan tarbiya olsin? Bir kun kech kelganimni yuzimga ta'na qilyapsiz. Gapiring singillaringizga. Tilingiz faqat menga o'tadi. Gapiring. Menga. Ha, Dalera aka. Menga. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi-da. Bo'ldi qil. Singillarim. Meni ota-onamdan qolgan yodgorliklarim, tushundingmi? Ularni nomiga til tekkizmagin. Agar bilib-bilmay adashib xato qilgan bo'lsa, vaqt kelib tushunib oladi. Men tirik bo'lsam, bular hech qachon to'g'ri hayot yo'lida adashmaydi. Sizni ular ota sifatida ko'radi. Lekin ota sifatida ko'rsa ham, nomingizni bulg'ab yuribdi-ku. Ey! Qani, katta singlingiz qani? Tilingga erk berma, tushundingmi? Nima sababdan tilimga erk bermayman? Menga baqirma. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qolmayman. Tushunyapsizmi? Yo'qolmayman. Bu uyga meni ham mehnatim ketgan. Ko'chadagi daydi singillaringizni yig'ishtirib oling. Ahvolini qarang, ko'chadan kelmaydi. Nima qilib yurganini o'zi ham bilmaydi. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qolmayman. Yo'qol dedim ko'zimdan. Ketmayman. Nimaga ketishim kerak? Undan ko'ra ko'chadagi singillaringizni yig'ishtirib oling, tushundingizmi? Ko'zimdan yo'qol. Hozir o'zimni bosolmay qolaman. Bir narsa qilib qo'yaman. Bosolmaysiz. Chunki men haqiqatni aytayapman sizga.
Men sizga haqiqatni aytganim uchun yuzimga tarsak soldingiz. Ko'chadagilarni ura olmaysiz. Hammalaringizni menga olyapsiz. Olasiz, chunki men zaifamanda. Yo'qol ko'zimdan. Singillaringizga gapingiz o'tmaydi. Nega ko'zimga qaramayapsiz? Yo'qol bu yerdan. Aybingiz borda chunki. Bir kun kech qolganimga shunchalik qilyapsiz. Nimaga ularga e'tibor bermaysiz? Yo'qol ko'zimdan dedim men senga. Hozir o'zimni bosolmay qolaman. Mana keldik, xush kelibsiz. Rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. O'zingizni asrang. Rahmat yana bir bor. Nima yordam kerak bo'lsa, o'zingizni akangizga murojaat qiling, xo'pmi? Sizga kattakon rahmat. Mayli. Yaxshi yetib oling. Ha, aytgancha. Ha? Esidan chiqmasin. Xo'pmi? Nima yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. Murojaat qiling. Xo'p, mayli, ko'rishguncha. Sog' bo'ling. Xayr. Assalomu alaykum, aka. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Eshigini yop. Kumush. Labay? Nechaga kirding? 18ga. Men senga kimman? Akamsiz. Yana. Otam, onamsiz. Men senga soat nechigacha ruxsat berganman? Uzr, bugun ishimiz cho'zilib ketdi. Kim bilan kelding? Bitta o'zim. Opangni. Nima uchun? Uydan haydab yuborganimni bilasan-a? Bilaman. Nima uchun? Aytganingizni qilmaganlar uchun. Yana? Kech kelganlar uchun. Yana nima uchun? Siz ham besoroq ko'chaga chiqdingiz. Yana nimaga? Yana nimaga? Gapir. Aka, nega ha deb meni terga berasiz? O'ynab kelganim yo'q-ku. Og'irligim tushmasin deb ishdan kelyapman. Agar shunaqa paytda hozir ota-onamiz bo'lganda, meni bunaqa kutib olmagan bo'lardilar. Shunaqa paytda mening yetimligim bilinadi. O'zi to'g'ri aytishgan ekan. Aka hech qachon ota-ona bo'la olmaydi deb.
Kumush, to'xta. Ona jonim, oy yuzidan uzilgan nur san o'zi. Toza mehrim taftlardan ochilgan gul san o'zi. Meni deya jon xalagim, jon saragim munisim. Yonimda tur, kaftimda tur, jonimda turgin o'zi. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim. Yaxshiyam bu tar dunyoda yonimda sen bor singlim. Yaxshiyam bu tar dunyoda yonimda sen bor singlim. Yo'qlab bordim sog'ingimda chiroyli yuzlarini. O'pkam to'lib, ko'nglim to'lib, yashirdim ko'z yoshimni. Ovozlaring eslatganda onamning so'zlarini. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim. Yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim. Yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim. Kumush, dur, dur.
Mendan xafa bo'lmagin, xo'p? Yaxshi ko'raman seni. Dilingni og'ritib qo'yganmasam uzr. Yur, uyga ketaylik. Yur. Qo'yib yuboring. Yur. Yur dedim senga. Ketmayman. Yur, axir. Yur. Yur, uyda gaplashamiz. Yur. Yur dedim. Yur. Jahl ustida. Gapirib qo'ydim senga. Sendan boshqa kimim bor? Kumush. Mendan xafa bo'lmagin, xo'p? Meni ham to'g'ri tushunginda. Akaman, tergab turaman-ku, xo'p? Aka, meni kechiring. Ozgina oshirib yubordim. Sendan boshqa hech kimning yo'qligini bilasan. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Kumush, mendan xafa bo'lma. Uzr, ozgina qizishib ketdim. Agar dilingni og'ritib qo'ygan bo'lsam, men o'zimni kechira olmayman. Menga shu ishlashing yoqmaydi. Hamma sharoitingni qilib qo'ygan bo'lsam, ota-onam sen bilan opangni menga yor-yor qilib tashlab ketishgan. Do'kon ochib beray desam yo'q deding. Pul beraymi desam, pulimni olmasang nima qilay? Ishingdan yarim kechasi kelsang, qo'y shu ishingni. Mahalla ko'ydagilar nima deb o'ylaydi? Akasi, singillarga qaramayapti deb o'ylashadi-ku. Tushunyapsanmi shuni? Iltimos, to'g'ri tushun. Bunaqa kech yurishing noto'g'ri. Akajon, meni kechiring. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Men nima ish qilsam ham o'zimni mehnatim bilan erishmoqchiman. O'zingiz aytgansiz-ku. O'zimni mehnatim bilan erishmoqchiman hamma narsaga. Mashina beray desam yo'q deysan. Pul beray desak ham yo'q deysan. Ota-onamiz yo'q bo'lsa, senga mendan boshqa kim yordam beradi? Hamma sharoitimiz bo'la turib bunday yurishing to'g'rimi? Hamma narsamiz bor. Nima qilib beray? Nima qilib beray? Uni ustiga qandaydir bola seni tashlab ketyapti. Akajon, siz menga bir marta imkon berib ko'ring. Men u bolani yaxshi taniyman. Boshlig'imiz bo'ladi. Yo'q demang. Kumush, sendan qattiq iltimos qilaman. Bu hayotda hech kimga ishonmagan, tushundingmi? Meni bu hayotda eng yaqin do'stim Botir menga kuyov bo'ldi. Keyin menga ko'ramaslik qilib, oyog'imga bolta urdi. Seni opangni baxtsiz qildi u. Nima sababdan? Meni eng yaqin, ishongan odamimsan. Yoshlik qilmagin, quloqsizlik qilmagin, iltimos senden.
اگر سیگه برا نرسه بولسه اون من اوزمو کچرا میمن فقط ایتماس سیمدن هر قنقه خالته هم مینه تو غروت شنگی خب من خب باشه قطر میمیدی من سینه فقط بختی بولشین نیسته من خلاص هر قنده خالته هم سینگه یخش بولسن دیمن سیندن باشقه کمم قالده مینه اوزی تو غروت شن سینه هم یاشلی قلب سادلی قلب ارتگه حیاتیم بزرگ که چنه خواه نمیدن اکی جان توی همه از یخش بولد اوزم نه ماشینم بولده اوزم نه دکانم بولده خلیگه فقط من نخافه و مگه خود گرشتیم خب بگن من که این کچ کرده بگم بولسی باقی را منو آگاه نتر کوید خب بیادم این خواتر آلو بطرمه تلفونم اوچ قبطه اوچ قاگمش ازور باشه قطره نیده گرشتیم Kelin kelinoyi, yaxshimisiz Kumushxon? Yaxshi, rahmat. Kecha qalay o'tdi aylanish? Qaysi aylanish to'g'risida gapiryapsiz? Eslolmay qoldingizmi? Yo'q, eslatayman. Kecha kim bilan keldingiz mashinada? Ha, ular boshlig'imidi. Qarang-a, siz aylanib yurasiz-u biz kaltagimizmi? Kecha sizni dastingizdan kalta yeganimni bilasizmi? Balki tilingizdan yegandirsiz. Yo'q, tilimdan yemadim. Tilimdan yesam bilardim. Sizni dastingizdan yedim. Xo'sh, men nima qilibman? Esingizda bo'lsa, bu meni uyim. Har kimni boshlab kelishingiz menga yoqmayapti. Shuni bilib qo'ying. Sal gapingizni o'ylab gapirsangiz bo'larmidi? O'ylab gapiryapman. Menimcha, og'zingiz gapirgan gapni qulog'ingiz eshitmayapti. Eshitgan uchun ham gapiryapti. Tushunyapsizmi? Xo'p. Mendan nima xohlayapsiz, shuni ayting. Yoqmadimi? Endi uyim meniki deb hamma narsaga aralashaverar ekansiz-da, a? Men sizni hayotingizga aralashayotganim yo'q. Nima bo'ldi? Boyadan beri men uyim deyapsiz. Boshingizda qolsin shu uyingiz. Maqsadim shu edi, deng. Albatta. Sizni tushundim. Men sizni tushunmaydi deb o'ylagandim gapimni. Qarang. Juda aqllisiz. Birinchi opam. Endi meni galam. Shunaqami? Opis o'zini tili bilan ketdi. Men aybim yo'q. Opam o'zini tillari bilan ketdimi yoki sizni bol tomib turgan tillaringizdan ketdimi? Eshitganingizdek, bol tomib turgan tillaridan ketdi opis, e'tiboringiz uchun. Ha. Birovni ayblashga joy ustasizlar, a? Ketaman shu yerdan, yelkamni chuquri ko'rsin. Ha, keting. Nimaga turibsiz? Ana eshik. Shu. Tuzimizni yeb, tuzlig'imizga tuparasiz-da. Rahmatingizni qarang kuchliligini. Uyingiz o'zingizga buyursin. Haytgancha. O'zi oxirgi kunlarda sizdagi kelinoyim borligidan faxrlanib yuruvdim. Rahmat. Boringizga shukr. Savol. Ipladim. Daf bo'l.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, o'zingizchi. Nechun bu kayfiyating yo'q? Qovog'ingdan qor yog'yapti. Kelinoyim bilan urushib qoldim. Hech qisi yo'q. Aka-uka bilan, aka-singil bilan urushib turadi. Har bir oilada bo'lib turadi. Hech qisi yo'q, o'tib ketadi. Biz bu safar juda ham qattiq urushdik. Ke, bir ish qilamiz. Seni kayfiyatingni ko'tarish uchun biron joyga boramiz. Qayerga boramiz? Men shu savolni ertalabdan beri o'zimga beraman. Boradigan joyim yo'q. Qayerga borishni bilmayapman. Uydan chiqib ketdim. Nima? Uydan chiqib ketdim deysanmi? Endi birorta qarindoshingizga borsang kerak-da. Hech kimimiz yo'q bizni. Bilasiz, ota-onam olamdan o'tib ketishgan. Shundan beri qarindoshlar bilan aloqa qilmaymiz. Bordi keldi, yo'q bo'lib ketgan. Tushunarli. Boradigan joyim yo'q degan. Unaqada menda bitta fikr bor. Mana men dunyo ko'rgan bolaman. Chet elda o'qiganman. Ke, bitta uy olay. Birga yashab ko'raylik. Bir-birimizni o'rganamiz. Birga yashaymiz, birga turamiz. O'ynaymiz, kulamiz. Sevgi, o'yin kulgi. Mazza. Axir hayot bir marta beriladi, kumush. O'ylab gapiryapsizmi? Nima men endi siz bilan yashashim kerakmi? Voy, nima qildi? O'zing o'ylab ko'r. Bu oddiy hol ko'chet eldi. U chet el. Odam bir-birini sevsa, bir-birini tushunsa, tushunib yashasa. Ha bu axir baxt-ku. Sevgi-ku bu. Nikohchi. Nikoh ham bo'ladi. Vaqti bilan, faqat hozir emas. Men benikoh, siz bilan yashashim kerakmi? Nega savol ketidan savol beraverasan? Xo'p deb qo'ysang bo'lmaydimi? Birga yashaymiz deyapman-ku. Bo'lmaydi. Men benikoh yashamayman. Men siz o'ylagan qizlardan emasman. Meni o'zimga yarasha qancha orzu-havaslarim bor. Orzu-havas, oq ko'ynak. Bu hammasi bo'ladi o'zini vaqti bilan. Hozircha ke, jonim. Birga yashab turing. Oling qo'lingizni. Iflos. Siz meni kim deb o'yladingiz? Nima men sizga qo'g'irchoqmanmi? Men sizni deb uydan chiqib ketdim. Akam bilan urushdim men sizni deb. Men sizni sevganim uchun qildim bu ishni. Men sizga ishondim. Nima, nima? Yomon gap gapirdimmi shunchalik? Yashasang men bilan yashabsan. Men siz o'ylagan qizlardan emasman. Uni anu ko'chadagi qizlaringizga yetasiz, tushundingizmi? Siz meni sevmagan ekansiz. Agar siz meni sevganingizda bunaqa so'zlarni menga ravo ko'rmagan bo'lardingiz. Kumush, kumush. Iflos odam ekansiz. Bilganingni qil.
Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Nima yangiliklar? Yuribmiz biz ham. Qani gapirchi? Chaqirib olding meni. Nima gaplar endi, gapir. Dunyodan bexabarsan. Rostdan. Yana nima bo'ldi? Ozgina ichingni qizdiringmi? Qizdirchi? Anu kichkina suv ilonni bor-u. Qaynisingmi? Xo'sh, o'shani uydan qaytadim. Qaynisingni nima? Voy, qanaqa qil? Bilmaysan-da meni makirlarimni. Yomonsan, sendan qo'rqish kerak, o'rta. Meni bilmaysanmi? Yomonsan sen. O'zi anchadan beri asabimga tegib yuruvdi. Nima qilib haydashni bilmay yuruvdim. Bir kun ko'rsang, uyimizga kepti, yigiti bilan. Voy. Yo'q. Esingda bormi? Men senga aytuvdim. Yigit topmagan deb. O'sha kuni to'g'ri, menda nima ayb o'tdi? Kech keldim. Men tushuntiryapman ularga. Kech keldim. Bilasiz. Adajonisi, ishimiz muhim, cho'zilib ketyapti. Hujjatlarim ko'p edi. Vaqt topa olmayapman. Shuning uchun kechga ham olib qo'yganman desam, "Yo'q, men tushunmayman" dedilar. Xo'p, meni ham jahlim chiqdi. Keyin esa singillarni hamma ayblarini yuzlariga aytib tashladim. Chidolmasdan yuzim ko'rsala bo'ladimi? Voy! Seni urdimi? Ha? Voy, savlay. Avval opasi bilan singlisini eplab olsin, keyin senga qo'l ko'taradi. Tavba qildim. Yozib bermabsan-da, o'rta. Bunaqalarni yozib berish kerak. Joyiga tushib qoladi. Lekin yozgandan battar qildim. Yo'q. Singillarini ko'chaga chiqarib yubordim. Qayda bordingmi? Ertasi kuni bo'ldi. Hamma asablarimni yig'dim. Ertalabdan Kumushxonni dumini tugdim. Ketasiz. Nima qildim? Hamma narsani yuziga soldim, o'tmishini ham. Qaytib eshigimdan kelmaydigan qilib qo'ydim. Mana shunaqa bo'ladi men bilan gap talashish. Mana shunaqa bo'ladi erim bilan o'rtamizga sovuqchilik tushirish. Sen ham qo'ymaysan, alamina olibsan-da, ha? Oldim. Menda qolib ketadimi? Yaxshi qipsan-da, o'rta, yaxshi qipsan. Hammasini oldim. Menga qara. Bu jimitdagini bo'voli bunga yigitlar bilan yurishni kim qo'yibdi? Bizni undayligimizda bilasanmi? Yomon farishtadek qiz bo'lgan ekanmiz deb unda o'ylab qarasam. Qara-ya. Voy, rostdan-da. Umuman bir yigitlar bilan yurishni bilmabmiz-e, sodda bo'lganmiz-de, o'rta. Nimasini aytasan? Qara. Yaxshi qipsan, lekin boru, anu kattasini ham dumini tugib yorgandingu. Lekin kichkinasidan qutulasan deb o'ylamagandim, to'g'risi. Men o'zi o'sha darajada ular haqida yomon fikrda emas edim. Kelganda faqat bitta dona aybini aytgandim. Kech keladi, kech turadi. Uyda umuman ish qilmaydi deganman. Malika esa bo'lganda o'zidan. Bilmayman, nima gap, nima so'z. O'rtada. Hamma olib kelgan narsalari qaytish bo'lib ketsa bo'ladimi? Voy. O'rtada yo men aybdor bo'lmadim. Lekin tavba, bitta aytgan gapimga shunaqa bo'lib ketdi. Tavba qildim. Menimcha sen ularga gapirmaganmiding, ularga aybini aytmaganmiding quda tarafga? Aytyapman-ku senga. Bitta aybini aytdim. Kech keladi, kech turadi. Uyda ish qilmaydi. Ular ham sekin. Undan. Yaxshi qilsin. O'zlaridan nimandir qo'shib. O'rtada o'rta, lekin qo'yil. Yo bilardim seni. Bu darajada deb o'ylamagan edim. Yomon qilsan de. O'zi kattasining fotkasini buzib yorgandingmi, o'rta? Sen meni hamma narsada aybdor qilaverma. Endi o'rta. Men buzmaganman. Sen buzmagansan, endi baribir o'sha endi to'g'risini gapirding-da, o'rta. Mayli, unisiga ham xo'p dedim, lekin endi unchalik emasdi. Sen ularni ko'zini ochib qo'ygansan-da, o'rta. Endi kimdir ham ko'zini ochib qo'yish kerak-ku. To'g'ri. Men yomon gap gapirmaganman. Aybini aytgansan, bor gap aytgansan. Sen qo'y, siqilma, voy. Voy, borini aytgansan, to'qimagansan-ku, to'g'rimi, o'rta? bu o'rtog'im kelib qopti, bir bunda choy qo'y, qo'yi, u bu narsa olib keli. Nima ovqat yegin kelyapti? Hozir bir pasta choy qo'yib, hamma narsani tayyorlab qo'yaman. Qarash boringmi? Yo'q. Bir gaplashib choy ichamiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, mana. Boraman.
Hozir. Kim? Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Opam bormi? Ha, borlar, keling. Chaqirib bera olasizmi? Guli? Hop. Guli, qarab o'ring, singlingiz keldilar. Hozir. Voy, Kumush. Assalomu alaykum, opa. Assalom. Yaxshimisiz? Qanaqasan? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Meni ko'rgani keldingmi? Yo'q. Uydan ketdim. Nima? Uydan ketdim. Nimaga uydan ketasan? Ichkarida gaplashaylik. A, yurchi. Kumush, nima bo'ldi? Gapir. Choy qo'yib kelingmi? Yo'chasizlami? Aha. Hech biror narsa. Yo'q, ichmayman. Sarvinoz, rahmat. Aha, xo'p, mayli. Sizlar gaplashib turinglar, men anavi xonada bo'laman, xo'p? Endi gapir. Nima bo'ldi? Opa, bu hayotda sevgi degan narsa bormi, o'zi yo'qmi? Sevgi? Ha. Sen sevib qoldingmi, Kumush? Adolat degan narsachi? Adolat? Katta qiz bo'lib, adolatni farqiga boradigan bo'lib qopsanmi? Nima bo'ldi, Kumush? Bir boshdan gapir. G'alatsan judayam. Kumush, yuragimni ezmagin. Men bir yigit bilan tanishdim. Kim? Tanimaysiz. Xo'p, qanaqa bola u? Yaxshi bola? Yaxshi bola. Senga uylanaman dedi. Sovchi jo'nataman dedi. Keyin uygacha 2 marta kuzatib qo'ydi. Keyin buni akam bilib qoldilar. Akam bilan urushib qoldik. Sen ham u yigit bilan uygacha kelasanmi, Kumush? Qaysi aka singlisini yigiti bilan ko'rsa urushmaydi? Ertasi kuni yarashdik akam bilan. Xo'p. Bundan keyin o'rtaga kelinoyim qo'shildi. Kelinoyim degin? O'zi shu men ketgandan keyin bu kelinoyim Kumushga osilmasa bo'ldi deb turgandim. Niyatiga yetibdi-da. Nega unday deysiz, opa? Orangizda bu narsa bo'lganmi? Men sizni akam haydab yuborgan deb o'ylardim. Akam haydamagan. O'zim ketishni xohlagandim, nimaga desang. Akam bilan kelinoyimni meni deb o'rtalariga sovuqchilik tushishni xohlamagan edim. Shu sababli o'z xohishim bilan ketdim. Baribirga ham bu kelinoyimni makrlariga uzoq bardosh bera olmasdim. Meni fotiham buzildi. Meni deb akam bilan kelinoyimni hayotini buzilib ketishini xohlamagandim. Bundan tashqari baribir meni fotihamni qaytishi senga ham ta'sir qiladi deb tinchgina uydan chiqib ketgandim. Opa, eng alam qilgani nima, bilasizmi? Nima? O'sha yigit uydan ketganimni bilgach kvartiraga chiqib birga yashaymiz deb taklif qildi. Nima? Seni esing joydami, Kumush? Sen nima deyapsan? Men rozi bo'lmadim. Bu hozir menga yaxshi yigit deyotganing shumi? Yaxshi yigit bitta kvartirada yashaymiz deb taklif beradimi? Bu nima deganing? Hech qanaqa to'ysiz, nikohsiz qiz bola narsani kvartiraga olib chiqib yashash kerakmi? Bu nima deganing? Oldin yaxshi inson edilar. Birdaniga bunaqa gapni aytganlariga men ham tushunmadim.
Yaxshi inson? Yaxshi inson shunaqa taklif beradimi kumush? Akam bilan gaplashganmi u bola? Yo'q. O'zingda ham xato bordi, kumush? Qo'rqqanimdan boshlig'im deb yubordim. Ha, seni ham tushunaman bunaqa holatda. Baribirga ham tushun kumush, akam. Akam bizga yomon bo'lsin demaydilar. Ota o'rnida ota, ona o'rnida ona bo'lib boqdilar. Katta qildilar shuning uchun baribir akamni yuzini yerga qaratmaganing yaxshi kumush. To'g'ri. Men ham shuni xohlayman. Bosh ber ko'chaga kirib qoldim. U yerda akam bilan hammasi yomon bo'ldi. Yana ustiga yigitim bilan aloqani uzishga to'g'ri keldi. Shu gaplardan keyin nima qilishni bilmay bu holat menga begona emas. Oxiri sizning yoningizga keldim. Seni holatingga men ham bir paytlar tushgandim. Xo'p, qaysi to'yxonani gaplashmoqchisiz? Senga qaysi to'yxona yoqadi? Siz nima deysiz, shu shuna qilib to'ydan keyin qarang, 5 xil ko'ylak kiymoqchiman. Guli, o'tir. Xo'p. Gap bor. Qarang. Xo'p, endi gapiraman. 5 xil kiyim tiktirdim. Birinchisini to'ydan keyin kiyishga, kelin salomga alohida 3 xil kiyim tiktirdim. Yana to'y bo'lmaydi. Atekam gapirsin deb shunaqa deyapsizmi? Lekin baribir kim gapirmayman. Sen gaplarimni hazil deb tushunyapsanmi? Qanaqasiga? Hammasi hal bo'lgani? Nima deyapsiz? O'zim ham tushunmayapman. Sen haqingda yomon gaplarni eshitdim. Nima? Nima deganingiz bu? Qanaqa gap eshitdingiz? Kim nima dedi? Gapiring. Guli. Aqlimdagini emas. Yuragimdagini gapiraman. Seni sevaman. Lekin ota-onamga qarshi bora olmayman. Buni sababini kenangdan so'raysan. Uzr. Aka. Tishlimi? Kiyovis. Nima kiyovim? Kiyovis fotxani buzdi. Nima? Fotxani buzdi? Ha, fotxani buzdi. Adashmayapsanmi? Adashganim yo'q. O'zidan eshitdim. Ota-onam Rayiga qarshi bora olmayman deb, endi to'y bo'lmaydi deb qayr deb ketvordi. O'zingni bosgan jahl ustida gapirgandir. O'tirchi bu yerga, tushuntirib berginchi boshidan. Nima bo'ldi? Bilmadim. Kiyovis o'zidan o'zi bo'ldi. Ota-onam Rayiga qarshi bora olmayman. Fotxani buzamiz dedi, yo'q ketdi. Qanaqasiga bunaqa deyishi mumkin? Urushib qolganmi deylar? Nega urushamiz aka, urushganimiz yo'q. Bilmadim nimaga unaqa qilganini. Bo'ldi, qo'ng'iroq qilib chaqirtiraman. Hammasini. Kerak yo'q, nimaga qo'ng'iroq qilasiz aka? Ha, nima qilishim kerak? Nima qildingiz? Aybdor kenayim, kenayim qildilar. Kenay nima qildi? Kenayim aloqasi bor aka. Siz har kuni ko'chada yurasiz, bilmaysiz. Men juda yaxshi bilaman kenayimni qanaqaligini. Bo'ldi, o'zingni bos, kenay tanimaydi-ku kuyov bolani. Men qayerdan bilaman, tanisa kerak-da. Nimadir degandir-da balki xotiningiz. Oxiri maqsadiga yetdi mana shu xotiningiz aka.
jonimga tegib ketdi. Ey, og'zingga qarab gapirgin sen. Tushundingmi? Siz qayerdan bilasiz, aka? Bu uyda siz xotiningiz bilan har kuni birga emassiz-ku. Nima kerak senga u bu yomonlik qilib yuruvmidi? Har kuni yomonlik qiladi kerak bo'lsa. Siz bilan shu urushib qolmasin, yo biror narsa bo'lmasin oilalarga deb turib gapira olmayman, dardim ichimda, aka. Jonimga tegib ketdi xotiningiz. Mana shu xotiningiz aybdor. Tinchlikmi, Dalir aka? Gulixon tinchlikmi? Yo'q, tinchlik emas, kelinoyi. Nima bo'ldi? Tinchlik emas. Mazza qildingizmi? Ah, Fotxamni buzib, meni yomonlab mazza qildingizmi? Ey. Dalir aka, singlingiz nimalar deyaptilar? Kenoyi, menga qarang, tulkilik qilmang. Kiyovga nima dedingiz? Men hech narsa deganim yo'q. Sen gaplashmading kiyov bilan? Voy, Dalir aka, siz ruxsatingizsiz, men biror erkak bilan ko'rishaman. Kenoyi, ayyorlik qilmang, iltimos sizdan. Sizni juda yaxshi bilaman qanaqaligingizni. Ey. Ey! O'zingni bosgin, tushundingmi? Aka, siz xotiningizni bilmasdan gapirmang, g'irtolikki xotiningiz. Oxir meni baxtimni buzib, mazza qilyapsizmi, kelinoyi? Nega Fotixingiz buziladi? Kim nima debdi? Keney senga biror marta yomonlik qilmadi, ha? Dalir aka, ko'rdingizmi? Mana yaxshi bo'l, yaxshi bo'ldingiz. Mana qancha yaxshi bo'ldim, boshimga chiqishadi. Men nima degan odam bo'ldim? Yo, endi nima bo'ladi? Bo'ldi, singlim. Jonimga tegib ketdi, to'g'risi, kelinoyi. Bunchalik tulkilik qilmang. Singlim. O'zingizni akamni oldida bechora qilib ko'rsatmang, kelinoyi. Men oxir mazza qildingizmi, Fotixamni buzib? Menga qara. Bu kuyovni tanimasa, qayerdan Fotixani buzadi, qayerdan gaplashadi? Bo'ldi. O'zingni aybing bor. Shuning uchun Fotixa buzilgan. Meni oilam buzilib ketishini xohlayapsanmi? Tilini tiymasa keyin yomon bo'ladi, tushundingmi? Jon aka, meni aybdor qilmang. Men shu paytgacha sizning xotiningiz haqida hech narsa demaganman. Ichimga yutib kelganman. Hech narsani gapirmaganman. Lekin qanaqa tulkiligini men juda yaxshi bilaman. Qildog'imga keldi. Maqsadim shu edi xotiningizni. Tuhmat qilmang. Aybsiz aybdor bo'ldimmi? Qilgan yaxshiliklarimga munosabatingiz shumi? Voy, unda qayerdan olib gapiradi kiyov borib kenoyingdan so'ragin deb. Menga qara. Agar hozir ovozingni o'chirmasang, uydan haydab yuboraman, tushundingmi? Bu uy o'zi g'urbatxona aka, jonimga tegib ketdi. Jonimga tegib ketdi. Hammasini surishtiraman. Ko'zingni oldida kenoying bilan yuzlashtiraman o'sha kuyov bolani. Nima xohlaysan yana? Bunaqa vaziyatda nima qilish mumkin? Uchrashtirib tagiga yetish mumkin. Yo'q deyapsan o'zing. Nima qilish kerak yana? Endi foydasi yo'q. Demak, o'zing u bu narsa qilgansan. Bo'l, men tagiga yetdim. Xo'p. Bor, ko'zimni ko'rma. Ikkoving bor-da, orani ochib qo'yib olgin. Men aybdor ekanman. Kechirasiz. Maqsadingizga yetdingiz, kelinoyi. Endi mazza qilib yashang. Gulixon, ketmang. Dalir aka, jahl ustida bekor singlingizni haydadingiz. Qaytarib keling. Yosh qiz qayerga boradi? Kim bilan turadi? Jahldan tushsa o'zi qaytib keladi, tushundingmi? Bor, gaplashib olgin. To'xting, Gulixon. Dalir aka, to'xtating. Bor dedim senga. Xo'p. Qayerdan paydo bo'ldi bu muammolar? Tagiga yetkin. Xo'p. Mayli, Kumush. Xafa bo'lma, siqilma. Sen boshi berk ko'chada emassan. Boshingda opang bor. Opang bor ekan, umuman siqilma. Bugundan boshlab men bilan shu yerda turasan, xo'p? Xo'p. Agar ota-onamiz bo'lganda boshqalardan mehr izlamagan bo'lardim. Oy jonimni juda ham sog'indim. Men ham sog'indim oyimni. Xohlasang ertaga qabristonga borib oyimni ziyorat qilib kelamiz. Rostdanmi? Oborasiz-a? Oboraman. Bu yerda ki. Asalim meni. Sen umuman qilmagin. Thank you.
Osiyo. Osiyo. Labbay Dalir aka. Kumush qayerda? Bilmadim. Nega shu paytgacha kelmadi? Ertalab menga ishga ketyapman degandilar. Xavotir olmang. Kechga tomon boshliqlari yana tashlab qo'yadi singlisi. Sen o'zingni shunaqa aqlli, boshqalarni ahmoq deb o'ylaysanmi? Yo'q. Nimaga unaqa deyapsiz? Men bu uyda kimman o'zi? Uyimizni boshlig'isiz? Yo'q. Menimcha seni uyingda men sig'indi bo'lsam kerak. Shunaqami? Yo'q. Nega unaqa deyapsiz? Seni otangni uyda yashayapmiz. To'g'rimi? Seningcha men ichki yo'qman-da? To'g'rimi? Yo'q, Dalera aka. O'chir. Men seni otang iltimos qilgani uchun rozi bo'lganman. Pulim yo'qligidan emas. Tushundingmi? Sen biznes boshlayman degansan, menga pul kerak degansan. Shuning uchun men boshqa yo'masdan shu yerda yashayapman. Tushundingmi? Mana shu pullar, mana shu pullarni deb meni singillarim ko'chada yashashga arziydimi? A? Senga shu kerakmidi? Ol mana senga pullar. Ko'zimga ko'rinmagan, tushundingmi? Dalera aka, ketmang. Men xato qildim. Qo'lingni. Umuman ko'zimga ko'rinma, tushundingmi? Pullarni olganda ko'zimdan yo'qol. Yetmasana, seftaga hamma pullarni olib ketgan, tushundingmi? Meni kechiring. Qo'y yubor qo'limni. Bilmay, xato qilib qo'ydim. Qilgan ishlarimni tan olaman. Singlingizga, singillaringizga nisbatan juda ham ko'p zug'um o'tkazdim. Odillar menga ko'p e'tibor berardingiz. Bilmadim. Qizg'andimmi? Hamma narsa meniki bo'lishini xohladim. Agar singillaringiz mana shu uydan haydasa, faqat menga e'tibor berasiz deb o'ylagandim. Kechiring meni. Etni tirnoqdan ajratib bo'lmas ekan. Endi aqlim kirib qoldi. Kechiring. Xohlasiz, xohlasiz singillaringizdan uzr so'rayman. Bilasiz, ona mehrini ko'rmay o'sganman. O'sha narsaga qaramasdan singillaringizni ham ko'nglini og'ritdim. Axir o'ylasam bo'lardi-ku, ular ham mushtipar. Ona mehrini ko'rmay o'sgan. Seni deb singillarim ko'chada qoldi. Kechiring. Singillaringizdan uzr so'rayman. Imkon bering. Aka singil o'rtasidagi muhabbatni umuman payqamagan ekanman, bilmagan ekanman. Hasad qilgan ekanman. Endi bildim. Meni tashlab ketmang. Shular uydan ketsa baxtli yashayman deb o'ylagandim. Afsus, xom o'ylagan ekanman. Tavba qildim qilgan ishimdan. Iltimos singillaringizni olib keling. Hammasini boshidan boshlaymiz. Endi ularni xafa qilmayman. Faqat tashlab ketmang. Tashlab ketmang. Olib kelaman. Dalera aka. Kim? Men. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Men Gulining akasi bo'laman. Ha, Kumush bilan Gulining akasimisiz? Ular qabristonga ketgandi. Qabristonga? Nimaga? Onalarini ziyorat qilishga. Rahmat. Ancha bo'ldimi? Ha, ancha bo'ldi. Yarim soat bo'lib qoldi. Bo'lmasa, meni kelganimni aytib qo'ying, xo'p? Xo'p bo'ladi. Sog' bo'ling. Xo'p.
Oyijon, sizni sog'inib ketdim, oyijon. Opajon, bo'ldi, yig'lamang. Oyijon, meni kechiring. Bundan buyog'iga singillarimni hech qachon qo'yib yubormayman. Sizlar ham meni kechiringlar. Qani yuringlar. Uyga ketamiz. Biz endi uyiga bormaymiz. Endi u yer o'zimizning uyimiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Qani ketdik. Kumush? Kumush, to'xtagin, gapim bor. Nima? Men hamma narsani o'ylab ko'rdim. O'zbekchilikka ham to'g'ri kelmas ekan. To'g'ri, men seni dilingda og'ritdim. Kechir, kechir olsang. Men onamga ham sen haqingda aytdim. Agar xohlasang, uyingga men uydagilarimni jo'nataman. Sovchilikka. Ey, Kumush? Kuydirmasan, hech bo'lmasa aytib ket javobini. Bilmadim. Bu degani, xo'p deganimi? Shunaqa bo'lsa kerak. Chak chak chak.